Men ismim Rayona, 6 yillik tajribaga ega nutritsiologman. Bugun sizlar bilan semizlikni kelib chiqish sabablari, nima sababdan ko'p insonlar vazn tashlay olmaydi, semizlik nabor massa oladi va vazn yo'qota olmaydi. Shu haqida sizlar bilan gaplashamiz. Bu videoni o'tkazib yubormang, sizga juda ham foydali bo'ladi. Keling, eng oddiy sababdan boshlaylik, ya'ni ovqatlanish. 3 ta turi bor. Bularni bu kechki ovqatlanish, noo'rin ovqatlanish, keraksiz ovqatlar va ko'p holatda ko'p taom iste'mol qilish. Birinchisiga, например, misol keltirsak, kech ovqat yeyishimizdan keyin biza kam harakat bo'ladi, biza o'sha uyqu rejimiga ketamiz. Misol tariqasida keltirsak, kechqurun oilamiz bilan eng shohona dasturxon bizada kechqurun bo'ladi. Kechqurun biza ko'p taom iste'mol qilib qo'yamiz, katta kilokaloriyali. Shu sababdan bizada harakat bo'lmaydi, biza u ovqatni hazm qilmaymiz, moddalar almashuvi sekinlashadi, bizaga vazn yig'ilishiga olib keladi. Ikkinchisi esa noo'rin ovqatlar, keraksiz ovqatlar, ya'ni musor taomlar. Например, magazinga kirdik, magazin rastalarida juda ham ko'p turli rang-barang narsalar bor. Chipslar bo'lishi mumkin, gazli ichimliklar bo'lishi mumkin, har xil turdagi marmeladlar bo'lishi mumkin, keraksiz narsalar. Bularni kilokaloriyasi juda ham ko'p va foydali elementlari kam. Bular ham bizani semirishimizga olib keladi. Ikkinchi sababi bu harakatsizlik. Ya'ni do'stlar, kam harakatlik bu sog'lig'imiz uchun ham ziyon va qolaversa vazn olishda ham ishtirok etadi. Ya'ni juda ham ko'p holatda biza o'tirgan holatda ishlaymiz. Umuman misol tariqasida olishimiz mumkin, davlat ishchilari, bank xodimlari, taksistlarimiz juda ham ko'p o'tirgan holatda bo'lishadi, ya'ni harakati juda ham kam. Nima uchun oldinlari odamlar sog'lom bo'lishgan, semizlik kam bo'lgan? Chunki ularning harakati juda ham ko'p bo'lgan. Ya'ni ular yegan ovqatini kilokaloriyasini hisoblab olishgan, ya'ni sarflashgan. Hozirgi kunga kelib biza juda ham kam harakatmiz. Buning uchun biza nima qilishimiz kerak? Kamida хотя бы 30 minut peshkom yurishimiz kerak. Прогулкада, sayrda yokida bank xodimisizdek o'tiribsiz, ishlayapsiz, ozgichadan keyin turib, yurib, lestnitsalardan chiqib ko'rish kerak, qanaqadir harakat qilish kerak, o'tirib qolish kerak emas. Uchinchisi bu genetika, ya'ni o'zbekchalab irsiyat deyiladi. Ko'p hollarda nafaqat kam harakatlikdan yokida notartib ovqatlanishdan, balkim genetik ham bo'lishi mumkin. Ko'pchilik aytadi, men o'zi genim shunaqa deb aytishadi. Men o'zi shunaqa semizman, shunaqa o'zi baquvvat bo'lganman, men ota-onam shunaqa bo'lgan deyishi mumkin. To'g'ri, bu omillar bizga ta'sir o'tkazadi, lekin atiga 6% bizga ta'sir o'tkazadi. Bu degani ko'pchilikka aytishimiz mumkin, sen semizsan chunki seni ota-onang shunaqa semiz. Yo'q, bu shuni ogohlantiradiki, sizda semizlikka moyillik bor degani. Ya'ni siz buni oldini olishingiz uchun sog'lom turmush tarzini olib borishingiz kerak, sportni qo'shishingiz kerak. Shunda siz yana ham yaxshi natijaga erishasiz. Ya'ni genetikadan faqat deb taqalib qolmaysiz. To'rtinchisida men aytgan bo'lardim, bu stress va uyqu rejimi. Ya'ni uyqu rejimimizda noto'g'ri uxlaganda bizada kortizol gormoni, melatonin gormonlari noto'g'ri ishlashni boshlaydi, gormonal disbalans ketadi. Yoshlarimizda ham, yosh kattalarda ham, o'rta yoshdagilarda ham, erkak kishi nafaqat bo'lsin, u ayol kishi bo'lsin, bizani semizligimizni asosiy kelib chiqish sabablaridan yana biri bu uyqusizlik. Qachonki inson to'yinib, yaxshi uxlasa, u inson переедать qilmaydi. Ahamiyat bering, biror kun yaxshi uxlamadingiz-da, uxlamasdan yurdingiz, siz o'sha kuni ko'p taom iste'mol qilib qo'yasiz, o'zingiz bilmagan holatda. Stress bo'ladi, stressiz siz uyqudan kelib chiqqanligini sababi siz ko'p переедать qilasiz. Ko'pchilikka maslahat beriladi, 7-8 soat uxlang deb. Ular o'ylashadi, kun bo'yi 24 soat ichida 7-8 soat uxlab bersam bo'ldi deb. Yo'q. Uyqu rejimimizda 7-8 soat deb yozilganligini sababi tiniqib toza uxlash degani. Ya'ni o'z vaqtida uxlash kerak, o'z vaqtida uyg'onish kerak. Kun bilan tun qanaqa yaratilgan bo'lsa, bizani tanamizda ham xuddi shunday yaratilgan. Soat 10dan 11dan boshlab bizada melatonin gormoni uyg'onadi va bu gormon soat 4 gacha ishlaydi. Shu vaqtda eng chuqur va eng foydali uyqu hisoblanadi. Sog'lom inson uchun ham, sog'lom bo'lmoqchi bo'layotgan inson uchun ham, vazn olmoqchi bo'layotgan inson uchun ham, vazn yo'qotmoqchi bo'layotgan inson uchun ham shu vaqtda uxlashlikni men tavsiya beraman. Keyingisida men aytgan bo'lardim, dori-darmonlar
Ya'ni ko'pchiligimiz o'ylaymiz, biz уже dieta qilishni boshlaganimizda или to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'yganimizda biz dorilarimizga ahamiyat bermay qo'yamiz. Aslida bu ham juda ham katta rol o'ynaydi. Misol tariqasida aytaman, qalqonsimon bezlari, diabetiklarimizda qanaqadir muammolar bo'lishi mumkin. Agar sizni sog'lig'ingizda qanaqadir muammongiz bo'lsa, shifokor bilan maslahatlashganingiz yaxshi. Xo'sh do'stlar, biz sizlar bilan tepada ko'rib chiqdik, noto'g'ri ovqatlanishimiz, noto'g'ri uyqumiz, dori-darmonlarimiz, stresslarimiz, uyqu rejimlarimiz bizani sog'lig'imiz uchun juda ham katta ta'sir o'tkazadi ekan. Nimadan boshlaymiz? Ertadan siz уже boshlaysiz to'g'ri ovqatlanishni, stress qilmaslikni, ko'proq harakat qilish kerakligini, sog'lig'ingizda qanaqa muammolar borligini hal qilasiz. Bu video sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Yuqorida berilgan tavsiyalarga amal qiling va hayotingizda qo'llaning. Xayr, salomat bo'ling.